Saudiya Arabistonida shu ko'chalarda axlat yig'ishtirib yuradigan, ko'chalarni tozalab yuradigan bir ishchini ijtimoiy eksperiment qilib sinab ko'rishdi. Unga axlat mashinamdagi axlatni ham olib borib tashlab yubor deb iltimos qildi va axlat mashina, axlat sumkalarni, xaltalarni ichiga bir qutida tilla buyumlar, taqinchoqlar solishib qo'ydi. Axlat yig'ishtiradigan bola tillani topib oldi axlatlar to'kayotib va uni qo'yniga solib, ehtiyotlab olib qo'ydida, axlat mashinaga o'sha yukini olib kelgan, mashinasi bilan axlatlarni olib kelgan odamni qidirishlikka tushdi. U maxsus shu tekshiruv uchun, sinash uchun qilgan odam edi. Yana bir narsa qolib ketgandek qaytib keldi, bir narsa olib kelganday bo'lib. Shunda boyagi yigit kelib, "Mana bu qutingni ichida tilla bor ekan, topib oldim", deb qaytarib berdi. Shunda u aytdiki, "Yo'q, bu meniki emas. Men ham ko'chamizdagi axlatlarni yig'ishtirib keluvdim. Kel, ikkovimiz bo'lib olamiz", dedi. Bu yigit aytdi, "Yo'q, bu harom. Men Allohdan qo'rqaman. Sen o'sha ko'changni aylanib egasiga bergin buni. Egasini topib ber", dedi. Bu eksperimentni o'tkazayotgan, sinovni o'tkazayotgan kishi, "Yo'q, bu meniki emas, kel, ikkovimiz bo'lib olamiz", deb bolani chalg'itdi yana. "Sen kambag'al ekansan, ha, uylansang kerak." Shu mahal yana bitta shu eksperiment qatnashchisi xuddi shu tillani egasiday bo'lib kelib, bizni uyimizdan axlat idishlarni olib chiqqanda, xaltalarda olib chiqqanda ichida tilla buyumlarimiz ham ketib qolibdi, ko'rmadinglarmi, deb kelib so'randi. Shunda narigi axlatni olib kelgan kishi, "Yo'q, ko'rmadik", deb yolg'on gapirdi. Ya'ni qasddan bular shu bolani sinashyapti-da endi. Shunda bu bola, "Ey, ko'rdik-ku, mana hozir senga berdim-u, ber birovni tillasini, birovni omonatini ber", deb juda janjal qilib yurib olib berdi egasiga. Olib bergandan keyin oxirida, "Biz seni sinagan edik, shunaqangi bir eksperiment qiluvdik", deb mana urushib yurib buni tillalarni olib berdi. Bu rahmat olib aytib ketgan bo'ldi. "Nima unaqa qilding, bo'lib olardik-ku", deb aytib, oxiri, "Biz seni sinayotgandik, mana seni u ikkita mashinada kamera olyapti", deb atlarini so'rab, qayerda ishlashini bilib, nima qilib ketishdi. Oradan bir qancha kun o'tib, bir haftalarcha o'tib, o'sha sinov o'tkazganlar o'ziga shu bu bolani shu ko'cha supuradigan, axlatlarni tozalaydiganlarni ishxonasiga borib, u yerda o'zlarini tanishtirishib, senga mukofotlar berishmoqchi ekanligini aytishdi. Bola esa, "Yo'q, menga Allohning huzuridan beriladigan mukofot kifoya. Bu halollik, men boshqa dunyoviy narsa, dunyodan ya'ni bir narsa umid qilib halollik qilayotganim yo'q. Alloh taoloning huzurida